Assalomu alaykum yurtdoshlar, qadrli obunachilarimiz, bizlarni kuzatib borayotganlar. Birinchi qo'ldan mebellar xarid qilaman deganlar uchun bittadan like bosib qo'yamiz va bizlarni kuzatishda davom etamiz. Xo'sh, hozirgi tanishtirmoqchi bo'lgan mebelimiz oshxona ugologi. Buning razmeri 160 ga 240 lik razmer. Taglari sandiqli. Xo'sh. Taglarni ko'rsatib o'tamiz. Taylari arqalari ashga qilingan, taylari ancha keng tayyorlangan. Razmerlarga keladigan bo'lsak, o'tirish sidinalari razmerlari ham juda keng, bemalol joy bor, odamga qulaylik yaratadi, xudo xolasa. Qo'xon taxtasining razmeri 160 ga 70 sm, 3ta pufigi bor. Materiallari moyishiy material, bemalol yuvib tozalasa bo'ladi. Xo'sh, bu yoqda ham sandiq bor. Bu ikkala tomoniga ancha narsani taxlasa bo'ladi. Qishki kompotlar, bankalar bemalol qo'ysa bo'ladi. Xo'sh, kimga shunaqangi ishlar kerak bo'lsa, birinchi qo'ldan xarid qilaman deganlar uchun arzon narxlarda xudo xolasa yetkazib berishga harakat qilamiz. Bizga bemalol qo'ng'iroq qilib, pastda nomerlar qoldiramiz, bog'lanishlari mumkin. Kimga shunaqangi mebel izlab yurganlar uchun albatta buni jo'natib qo'yamiz. Hammaga rahmat.